Assalomu alaykum. LANDSHAFT uchteli jurnalining navbatdagi tanlovi g'olibini taqdirlash marosimi menga topshirildi va bundan juda xursandman. O'zingizga ma'lum qiziqarli so'rovnoma sahifasi orqali tomoshabinlarga savol yo'llaganmiz va o'tgan gal eng ko'p va to'g'ri javob yo'llagan muxlisimiz Nafisa Haqberdiyevani taklif etganmiz. Mana bugun ular nevaralari bilan yetib keldilar. Assalomu alaykum. Yaxshi yetib keldinglarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bugungi g'oliblik bilan sizni tabriklayman. Rahmat. Sağ bolingizlar. LANDSHAFT uchteli jurnalini qachondan beri kuzatib kelasiz? LANDSHAFT o'z ko'rsatuvini 1 yildan buyon ko'rib boraman. Qaysi mutaxassislarning ma'lumotlari sizga ko'proq asqotyapti? Menga Bahrom akaning ma'lumotlari juda yoqadi, ayniqsa chet eldagi holat, u yoqdagi tabiat tomosha qilish menga ancha yoqadi. O'zimga kerakli ma'lumotlarni olaman. Shuningdek, Ibrohim, Islombeklarning ham maslahatlari menga ancha yordam beradi o'zimni gullarimni parvarish qilish uchun. Nabirangizni ham bizga tanishtirsangiz. Nabiram Ruxshona. Asosan men shu ko'rsatuvga, savollarga javob yozishimga shu nabiram sababchi bo'lgan. Men ekran oldida o'tirib, savollarga javob topganim bilan yubormasdim. Keyin ha, nabiram qiziqtirib, bu jon yuboraylik javoblarni degandan keyingina qiziqib shu javoblarni yuborib, shunaqa g'olib bo'lgan. Ruxshona xon, to'g'risini ayting, ushbu ko'rsatuvni siz faqat bu joningiz qiziqqanlari uchun tomosha qilasizmi yoki o'zingiz ham gullarni yaxshi ko'rganingiz uchun? Bu ko'rsatuv o'zimga ham juda qiziq, chunki juda yaxshi ma'lumot berishadi. Juda yordam beradi o'qishimda biologiya fanidan, mana olimpiadalarga chiqqanman. Demak, biologiya fanidan hammasi sizda 5, to'g'rimi? To'g'ri. Sizlarni LANDSHAFT uz telejurnalining 3-chi mavsumi g'olibi bo'lganligingiz bilan tabriklaymiz. E'tiboringiz va e'tirofingiz uchun kattakon rahmat aytib qolamiz. Demak, hozir sizlarga sovg'alarni taqdim etamiz. Ushbu sovg'a sizga ko'rsatuvimiz orqali tanish bo'lgan Lana Ivanova tomonidan sizlar uchun maxsus tayyorlandi. Bunisi esa Ibrohim Ikromov o'z qo'llari bilan parvarish etganlar. Bu ham sizga ulardan sovg'a. Ushbu sovg'alar sizga shu ko'rsatuvimiz orqali sizga tanish bo'lgan mutaxassislarimizni, yana LANDSHAFT o'z ko'rsatuvini eslatib turadi degan umiddamiz. Kelganingiz uchun kattakon rahmat. Sovg'alar sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Sovg'alar uchun juda katta rahmat. Buni albatta parvarish qilaman. Kolleksiyam ko'payganidan juda xursandman. Ko'rsatuvga ham muvaffaqiyatlar tilayman. Muxlislaringiz ko'paysin, doim bardavom bo'lsin ko'rsatuv. Ushbu jonli kartina mening xonamda juda yaxshi joy olishiga umid qilaman. E'tibor uchun katta rahmat. Darvoqa, bugun men chindan ham qor qizga aylanaman, chunki Lana xonim yo'lovchilar uchun ham qiziqarli sovg'alar yasashga kirishgan.